Aka, muncha qaltirayapsiz. Xolida jonim. С днем рождения. Judayam hayajondaman. Tug'ilgan kuning bilan tabriklayman. Mana sovg'a senga. Seni sevaman. Chal, chal, chal. Ko'ngil torimni chal. Ko'nglimdagi Voy, ular Yulmurod aka menga telefon sovg'a qilibdilarmi? Voy! Sevgilimni ko'rdingmi? Ha, o'zing qara. Lekin sen zo'r chalding. Xuddi avnikini chalgandek bo'lding. Kimnikini? Bitcoinnikini. Yur, endi man senga yuriyman. Yuriysanmi? Ha, Tohir Mazanikida yur. Endi sevgilimni nima qilaman? Uylanasan. To'ydan keyin zo'r bo'ladimi? Va Tohir Maza 300 gramm kolbasa qovuring tuxumcha bilan. Buxanka. Buxanka chimchi salat bilan. Lekin yomon chalar ekansan. Chalishga usta ekansan. Qayerda o'rganding? 4 yil konserva bankada nima o'qidimman? Konservat banka? Konservatoriya. Qanday chalyapsan sen bunda? Qilyapsan? Ichingga tortasan, tashqari chiqarasan. Ko'rasan bitta. Yomon.